Do'stlar, tanishuvni eng avvalo mana shu chiroyli kabinadan boshlasak. Ko'rayotganingizdek, kabinamiz juda ham neobichniy. Menga misol uchun juda ham yoqdi. Aytaylik, bizaga bundan oldin kirib kelgan Shakman yokida FAV JK6 kabinalariga nisbatan yoki Isuzu'larga nisbatan juda ham ko'rinishi ko'rkam hamda chiroyliligini e'tibor etishim kerak. Chunki bu texnikamiz haqiqatan maqtovga loyiq.